Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda Salih haqiqati bo'yicha franklarning xo'jaligi va ijtimoiy tuzumi to'g'risida suhbatlashamiz. Salih haqiqati yoki Salih qonuni 5-6 asrlarda Galiya hududida g'arbiy Yevropadagi eng yirik barbar qirolligi tashkil qilgan va franklarning asosiy qabilasi hisoblangan Salihning qadimgi huquqlari, odatlari va Qirollik sud qonunlari ifodalovchi hujjatdir. Salih haqiqati varvarlarning eng qadimgi va yagona to'plami emas. Undan oldin ham Vestgotlar va Burgundlarning haqiqatlari mavjud bo'lgan. Lekin Vestgotlar va Burgundlar haqiqatining matni Salih haqiqati matni singari to'liq emas. Vestgotlar va Burgundlar haqiqatining eng qadimgi nashrlaridan bizgacha ozroq parçalar saqlangan xolos. Bundan tashqari Vestgot va Burgundlar haqiqatlarda Rim ta'siri ancha kuchli bo'lgan. Chunki Burgundlar va Vestgotlar sud qonunlari yozilishidan ancha ilgari Rimliklar orasida yashaganlar. Bu haqiqatlarning har biri alohida qabilalar taraqqiyotida hamda ularning xususiyatida ham ma'lum bir tarzda ifodalab beradi. Qonunlarning paydo bo'lishi ijtimoiy urug'chilik tuzumining sinfiy jamiyat va davlat o'tish davriga bevosita bog'liq jarayon hisoblanadi. Chunki sinfiy jamiyat davlatning paydo bo'lishi qat'iy tartib-intizomlarni ham talab etadi. Salih haqiqati bizgacha yetib kelgan varvar qonunlarning eng keng hajmdagi to'plami bo'lib, o'zining arxaik mazmuni bilan ajralib turadi. Salih haqiqatining qadimgi matni bizgacha 8-9 asrdagi qo'lyozmalarga yetib kelgan. Franklar qiroli Klodvik qirolligining oxirgi yillarida 507-511 yillar o'rtasida yozilgan bo'lsa kerak. Shuni ham hisobga olish kerakki, Salih haqiqatining asosiy matni keyinchalik 6-8 asrlarda qo'shimchalar kiritilgan. Salih haqiqati boshqa haqiqatlardan farq qiladi. Unda Rim ta'siri kam seziladi. U lotin tilida yozilgan. Undagi jarimalar Rim pulida ifodalangan. Qonunning ilk nashrida har xil atamalar ko'p uchraydi. Fransiya, Germaniya, Amerika reaksional tarixchilari ataylab Salih haqiqatining vujudga kelishi to'g'risidagi jarayonni bevosita keyingi davrga surishga harakat qilishgan. Aynan Fustil de Kulyach Salih haqiqati 7 asr o'rtasida ham paydo bo'lmagan deya qayd etadi. Vaholanki ma'lum bir farazlar va ma'lum bir o'ziga xos dalillar keltirilishi lekin buni haqiqatdan ham ma'lum bir tarzda bu jarayonni keyin emas oldinroq sodir bo'lganligini ifodalovchi o'ziga xos manbalar topilgan. Demak, Salih haqiqati ilk o'rta asrlarga oid eng qadimgi hujjatlardan biri bo'lib, feodal tuzumining genezi paydo bo'lishi haqida bizga muhim ma'lumotlar beradi. Salih haqiqati boy aniq materiallarni o'z ichiga olgan bo'lib, o'qitish jarayonida juda qimmatli va foydali hujjatdir. Salih haqiqatini seminar va amaliy mashg'ulotlarda o'rganish talabalarda zaruriy ilmiy tekshirish palakasini hosil qiladi. Lekin Salih haqiqati shu xildagi g'arbiy Yevropa haqiqatlari singari, xuddi shuningdek rus haqiqati singari ijtimoiy hayotning barcha tomonlarini o'zida mujassamlashtirgan qandaydir qarorlar shaklida berilgan sistematik qonunlar to'plamidan iborat emas, balkim uning moddalari umumiy huquqshunoslik normalari xarakteriga bo'lmasdan, balki konkret jinoyatlarning ro'yxati bu jinoyatlarga nisbatan qo'llanilgan pul jarimalarini o'zida gavdalantirgan. Salih haqiqati franklarning 5 asrning oxiridagi xo'jaligi, dehqonchilik tartibi, franklar o'rtasidagi ijtimoiy guruhlar, franklarda qirol hokimiyatining qanchalik kuch-qudratga ega ekanligini aynan o'zida mukammal aks ettirgan. Salih haqiqatining asoslanib franklarning asosiy mashg'uloti dehqonchilik bo'lganligini xulosa qilish mumkin. Haqiqatan ham ushbu moddalarda erkin franklarning ekin yerlariga yerni o'g'itlash tartibi va har xil dehqonchilik qurollari ish hayvonlarini bo'lganligini ko'rsatadi. Franklar xo'jaligida chorvachilik, ayniqsa cho'chqachilik katta rol o'ynaganligi, ularning yana baliqchilik, parrandachilik, asalarichilik, bog'dorchilik, polizchilik, tokchilik kabi mashg'ulotlar bilan ham shug'ullanganligi qayd etiladi. Unda yana dehqonlarning hovlisi, hovlidagi xo'jalik binolari, asbob-uskunalar ham ifodalangan. Jamoa a'zosi bo'lgan frank dehqonlar shaxsiy mulk tarzida tomorqa yerga egalik qilishgan.
jamoaga qarashli dalada ma'lum yer uchastkalarini ishlab hayot kechirishgan. Jamoaga qarashli o'rmon va yerlar ham birgalikda foydalanib kelingan. Bu qonunda yerni sotish, sotib olish to'g'risida ham uni birovga inom etish ham yoki vasiyatga muvofiq unga biror kishiga topshirish to'g'risida ham hech qanday ma'lumotlar mavjud emas. Chunki o'sha davrda franklar yerga egalik jarayoni xususiy mulk emas, aksincha yerga jamoa tashkilot sifatida aynan mulkchilik shakli qaror topgan edi. Hamda hosil yig'ib olingach ham dalalarda hamma birgalikda mol boqishi kuzatilgan. Salih haqiqatining ko'rsatilishicha urug' jamoaga qarashli yerlarning asosiy egasi bo'lish bilan birgalikda siyosiy tashkilot ham edi. Urug' a'zolarining hammasi kafillikka qatnashib, Salih haqiqati modellarini urug'chilik tuzumining yemirilishi boshlanganidan dalolat beradi. Lekin qirol hokimiyatining yuksalishi va jamiyatning sinflarga bo'linishi o'ziga xos shartlarda paydo bo'lish masalasi ham juda kam ifodalangan. Frank jamoalarida farq qilgan holda qirolga yaqin turgan zodagar shaxslarning ahvoli, franklardagi yirik yer egalarining o'sishi manbalarida ham ma'lum bir tarzda kam ifodalab o'tilgan. Yana ham o'z ma'lumotlar mahalliy galiyalik aholi haqida ham ma'lumotlar aks etadi. Moddalarning tasvirlanishicha franklar mahalliy aholidan yerlarni tortib olmay, ko'proq bo'shayotgan yerlarni alohida holda joylashib, shuning uchun ham avval franklarning mahalliy aholisi bilan qo'shimcha o'sha ma'lum bir tarzda ijtimoiy qo'shilib ketish jarayoni ham kechganligini ko'rishimiz mumkin. Salih haqiqatdan o'rganishda talabalar juda ko'p qiyinchiliklarga duch keladi. Manba yuridik xarakterga ega bo'lganligi uchun franklar hayotining ba'zi tomonlari unga yoritilmagan yoki kam yoritilgan. Manbaning ifodalanishi ham og'ir, ba'zi joylari esa noaniq. Salih haqiqatining strukturasi tartibsiz, jiddiy ahamiyati kam jinoyatlar ham ular uchun to'lanadigan jarima va vengillarning keltirilishi ham ketma-ket emas. Shuning uchun ham talaba modellarini va paragraflarini va unga aloqador bo'lgan bir-birini to'ldiruvchi masalalarni yozib, guruhlarga bo'lish kerak. Ba'zi paytlarda qaysiki bitta atama har xil mazmunni anglatganda, masalan, villa atamasi ba'zi joylarda qishloq ma'nosini anglatsa, ba'zi joylarda esa jamoatchi uyini anglatgan. Zero gap o'sha bitta voqea ustiga borib, lekin uning taraqqiyoti har xil bosqichda bo'lganligini ko'rsatib o'tadi. Salih haqida ko'p sonli moddalar franklarning galiyada joylashganligi, keyingi dehqonchilik va xo'jalikning ma'lum bir tarzdagi faoliyatlar bilan hayot kechirganligi to'g'risida ma'lumotlar uchraydi. Shu sababli dehqonchilik ishlarini yaxshilash uchun ko'rilgan tadbirlar ham natijasida ma'lum bir tarzda yuqori samaradorlik xo'jaliklarida ham o'zlarini ishlarini olib borishgan. Bunga xo'jalikda qanday yangi tarmoqlar paydo bo'lganligi, franklarni yerga ishlashda qanday qishloq xo'jalik qurollaridan foydalanishganligi va boshqalarni aniqlash mumkin. Jamoatchiliklarning ekin maydonlari o'sha bo'linmalardagi yer, suv, o'rmon, yaylovlardan foydalanganligi huquq darajasini, shuningdek jamoaning o'z yerining yuqori yer egasi sifatida huquq darajasini aniqlash kerak degan ma'noda ma'lum bir tarzdagi o'ziga xos ma'lumotlar ham uchrashi kuzatiladi. Bularning hammasi alohida jamoatchilarning mol-mulklarga yakka egalik qilish xarakteridagi masalasi bilan bog'liq olib borish lozim bo'ladi. Shunday qilib, talaba yerga egalik qilish formasini evolyutsiya, yerga ma'lum bir tarzda foydalanish tartibi sekin-astalik bilan bosqichma-bosqich o'zgarib borganligini ko'rishimiz mumkin. Hilperik 4 farmoniga ko'ra, aynan 6-asrning 2-yarmida Salih haqiqatining ma'lum bir tarzdagi o'zgarishini ko'rishimiz mumkin. Franklarda jamoa markaning mavjudligini reaksional budjet tarixchilari Fustel de Kulyach Bittex so'ngra Deutsch turli yo'llar bilan inkor qilishga harakat qilganlar. Shu ular yerga bo'lgan xususiy mulkchilikni va ijtimoiy tengsizlikni abadiylashtirish uchun franklarda 5-6 asrlarga yerga xususiy mulk bo'lgan, ularda jamoaning hech qanday izi bo'lmagan deydi. Hozirgi zamon reaksional budjet tarixchilari ham ularning reaksional qarashlarini qo'llab-quvvatlab manbalarini soxtalashtirmoqda. Budjet tarixchilarining nazarida noto'g'ri ekanligi bizgacha yetib kelgan tarixiy manbalar, shu jumladan Salih haqidagi ma'lum bir qator moddalar ham ko'rsatib o'tadiki, o'sha franklarda jamoa markalarining mavjudligi ma'lum bir tarzda ma'lumotlar uchraydi. Salih haqidagi ko'chib keluvchi haqidagi aynan moddalar
birinchi ikkinchi uchinchi paragraflarda agar biror kishi villaga qishloqqa ko'chib kelishni istasa va villada yashovchilarning bittasi yoki bir nechtasi uni qabul qilishga rozi bo'lsalar lekin oralardan bir kishi qarshi bo'lsa u joyga ko'chib kelish huquqiga ega bo'la olmaydilar deya qayd etiladi. Shu bilan darsimiz yakuniga yetdik. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.